Mourinho Fenerbahçe futbolchilarini g'irromga o'rgatmoqda. Kutilmagan qarorlar bilan nomqozongan Jose o'zi boshqarayotgan Fenerbahçe jamoasi futbolchilardan antifutbol namoyish qilishni ham talab etmoqda. Mening o'yinchilarim maydonda boshqa jamoalar bizga nisbatan qo'llayotgan usullarni ham ishlatishi kerak. Ular vaqt cho'zish, maydonga yotib olish, o'yinni to'xtatish, jarohatni simulyatsiya qilishni bilishlari shart. Buni har bir jamoa qiladi, dedi Jose. Mourinho jahon futbol tarixida eng sermahsul murabbiylardan hisoblanadi. Portugaliyalik mutaxassis faoliyati davomida Portugaliya, Ispaniya, Angliya, Italiya chempionatlarida ishlagan va katta yutuqlarga erishgan. Tajribali murabbiy yozda Turkiya Superligasi vakili Fenerbahçe'ni qabul qilib oldi. Uning shartnomasi 2 yil davom etadi. Assalomu alaykum birodarlar. Zararsiz semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun, bez treningga semirmoqchi bo'lganlar uchun Samyun One Red Genshin Genshin mahsulotlarini taklif qilamiz. Bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi. Bir oyda kamida 12-15 kg yoki 7-10 kg semirtirib beradi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka, boshqa shahardagi через pochta bemalol. Videoning ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Olmoning sabr kosasi to'ldi. Dani Olmo hamon Barcelona safida o'yinlarda ishtirok eta olmayapti. AS nashrining yozishicha 26 yoshli ispaniyalik futbolchining sabri to'ldi. Futbolchi va uning yaqinlari keyingi o'yinda ham Olmo ro'yxatdan o'tmasa, futbolchining yaqinlari buning badali og'ir bo'lishini klub rahbariyatiga ma'lum qildi. Kataloniyaliklar uning transferi uchun Leipzigga 5 million yevrodan ko'p pul to'lashdi. Mio Scott McTominayni Napoliga sotishga rozi bo'ldi. Transfer narxi ma'lum. Futbolchi faoliyatini A seriyada davom ettiradi. Napoli klubi Scott McTominayni sotib olish bo'yicha Manchester United klubi bilan kelishib oldi. Shotlandiyalik yarim himoyachi 30 million yevro evaziga Italiya klubiga o'tadi. Hozircha futbolchining o'zi transferga rozi bo'lishga ulgurmadi. Napoli ayni damda McTominay bilan muzokaralarni davom ettirmoqda. Scott ushbu transferga rozi bo'lsa, tez orada Napoli klubi asosiga aylanadi. Fayzullayev Yevropaning grand klubiga o'tishini istashyapti. O'zbekiston Superligasida ishtirok etayotgan 14 ta klub joriy chempionat uchun jami 370 nafar charm to'p ustasini musobaqa ro'yxatidan o'tkazgan. Ular orasida Yevropa, Osiyo va Afrikaning 22 mamlakatdan jami 70 nafar legioner bor. Eng ko'p futbolchi Serbiyadan kelgan, ularning soni 13 ta, keyingi o'rinda 10 ta tarbiyalanuvchisini jo'natgan Rossiya turibdi. Kuchli uchlikni 8 nafar futbolchiga ega Gruziya yakunlagan. Rossiyalik futbolchilardan 4 nafarini Surxon o'ynatyapti. Ulardan biri Zenit tarbiyalanuvchisi Dmitriy Plyotnev, Rossiyaning nufuzli nashrlaridan biri, Championat.com saytiga bergan intervyusida uning yurtida o'ynayotgan o'zbek futbolchisi Abosbek Fayzullayev haqida ham fikr bildirdi. Sportsoz portali Plotnev intervyusida Abosbek Fayzullayev haqidagi savol-javoblar qismini O'zbekiston futbol muxlislari e'tiboriga havola qiladi. Hozir O'zbekistonda eng mashhur yulduz Abosbek Fayzullayev, albatta, u haqida ko'p gapirilyapti. Bu yerda Abosga juda ko'p qayg'urishadi. O'zi ham o'sishi, o'zbek futbolchini rivojlantirishini, mamlakatda O'zbekistonning va sportning timsoli bo'lishini istashadi. Shuningdek, Abosbek Fayzullayevning grand klubga o'tishini ham xohlashyapti. Rossiyadan tashqari mustaqil davlatlar ham do'stligining 3 ta vakili Belarus, Qozog'iston va O'zbekistonda o'ynagansiz. Ularni kuchiga qarab ajratib bering. O'zbekiston va Qozog'iston chempionatlari bir-biriga o'xshash. Qozog'iston chempionatida kuchga asoslangan kurashga ko'proq e'tibor qaratiladi. Lekin har ikki chempionat juda yaxshi darajada. Shundan kelib chiqib, Belarus chempionati 3-chi o'rinda. Yoshingiz 26 da, oldinda qanday istiqbol va maqsadlar qo'yilgan? Uzoq kelajakka qaratilgan maqsadlarni qo'ymayman. Har kuni kechagi kunga qaraganda yaxshiroq bo'lishga harakat qilaman. Maqsadim maydonda o'z mahoratimni ko'rsatish, samarali harakatlarim bilan jamoamning g'alabalarini ta'minlashga munosib xizmat qilishdan iborat. A seriya Roma Empoliga yutqazdi. Eldor Shomurodov jamoasining ushbu mavsumdagi ilk goliga mualliflik qildi. Italiya seriyasi 2-chi turda Roma mag'lubiyatga uchradi. 77-chi daqiqada zaxiradan maydonga tushgan Eldor Shomurodov 3 daqiqa ichida gol urib, jamoasining ushbu mavsumdagi yagona goliga mualliflik qildi. Ammo bu gol Romani mag'lubiyatdan qutqara olmadi. Hisob 1-2.